Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Abituriyentlar uchun mo'ljallashtirilgan grammatika darslarimizni davom ettiramiz. Avvalgi darslarimizda present simple va present continuous haqida ma'lumotga ega bo'lgan bo'lsak, bu galgi darsimizda present perfect simple, yaqin tugallangan zamonni o'rganib chiqamiz. Bu mavzuni o'rganishdan avval uning yasalish formulasini o'rganib olish foydadan xoli emas. Bu zamon, ya'ni egadan so'ng have has yordamchi fe'lini qo'yib, undan keyin fe'lning uchinchi shaklini qo'yish orqali yasaladi. Misol uchun, I have finished my job. Men ishimni tugatdim. Buni I have finished my job deb aytish xato. Yoki I have finished deb o'zini yasash orqali perfect zamon deyish xato hisoblanadi. Boshqa misollarni ham ko'radigan bo'lsak, you have finished your job. Sen kasbingni tugatding. He has opened the door. U eshikni ochdi. Inkor shaklida esa mana shu have has yordamchi fe'ldan keyin not qo'yish orqali yasaymiz. Misol uchun I have not told her. Men unga aytmadim. You have not told her. U sen unga aytmading. He has not told her. U unga aytmadi. Have bilan has yordamchi fe'lini shaxsan ishlatilishini o'rganib o'tirishga hojat ham yo'q deb o'ylayman. Boisi buni have got va has got fe'lida o'rgangan bo'lsangiz kerak. Yoki yana ham bir takrorlab ketadigan bo'lsam, birinchi, ikkinchi va uchinchi shaxs ko'pliklari uchun har doim have ishlatiladi. Faqatgina uchinchi shaxs birlikda so'zlar bilan has keladi. Qolgan holatlar hammasida have yordamchi fe'li ishlatiladi. So'roq gapga to'xtaladigan bo'lsak, so'roq gap yasash uchun have has fe'lini egadan oldinga chiqarish orqali yasaymiz. Misol uchun, have you seen Tom? Sen Tomni ko'rdingmi? Has he finished his job? U ishini tugatdimi? Have they finished their job? Ular ishlarini tugatdilarmi? So'roq gaplarga qisqa javob berish formulasi mavjud. Ya'ni bunda faqatgina ega bilan have has'ni keltirish orqali yasash mumkin. Misol uchun, have you seen Tom? Sen Tomni ko'rdingmi? Yes, I have. Yoki inkor qilmoqchi bo'lsak, no, I have not deb javob berishimiz mumkin. Bundan tashqari, have got, have va has fe'llari qisqarishi mumkin. Ya'ni bu burchakdagi qismga e'tibor bersangiz, he has yoki his, I have yoki I've tarzda qisqartiriladi. Inkor shaklida has not, hasn't yoki have not, haven't tarzda qisqartirish holati mavjud. Endi bu zamon ishlatilishiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu zamon o'tgan zamonda boshlanib, yaqinda tugallangan ish-harakatlarni ifodalashda ishlatiladi. Masalan, I finished my job. Men ishimni tugatdim. O'tgan zamonda tugatdim. O'tgan zamonda ish qilishni boshlaganman, lekin tugashi hozirgi zamonda bo'ladi. Xuddi mana shunaqa holatlar asosan present perfect simple hozirgi oddiy tugallangan zamon ishlatiladi. Yoki he has read this book. U kitobni o'qib bo'ldi. U bu kitobni o'qib bo'ldi. U o'qishni avval boshlagan, o'tgan zamonda boshlagan, hozir tugatdi degan ma'no tushuniladi. Ikkinchi holatga qaraydigan bo'lsak, present perfectda yaqinda tugallangan ish-harakatlarni ifodalaydi va o'sha ish-harakatning belgi natijasi hozirgi zamonda ifodalanadi. Ya'ni perfect zamonda beriladi. Mana shu ish-harakatning belgi natijasi odatda present simple, continuous yoki to be, emissar shakllarda beriladi, deyapti. Misol uchun olayotgan bo'lsak, misolga qaraylik. Tom's hair is wet. Tomning sochi nam. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, simple zamonda to be degan kelyapti. Yuqoriroq qoidaga mos tushib, belgi natija mavjud. Tom's hair is wet. Tomning sochi nam. Bu belgi natija. Shu belgi natija bo'lganligi sababli kelgusi gapda biz perfect zamonni ishlatamiz. Ya'ni u nimadir ish qilgan bo'ladi. He has washed his hair. U sochini yuvgan bo'ladi. Xuddi mana shunaqa holatda perfect zamon ishlatiladi, deyapti. Ya'niki, har doim belgi natija bo'lishi kerak va o'sha belgi natija hozirgi zamonda bo'lishi kerak. Yana keyingi misolga qaraydigan bo'lsak, Tom is angry. Tom achchiqlangan. Demak, u nimadir ish qilgan. He has lost his key. U kalitini yo'qotib qo'ygan. Yoki Tom is happy. Tom xursand. He has passed his test. U testidan o'tdi. Xuddi mana shunaqa holatlarda belgi natija bo'lsagina, undan keyingi gapda perfect zamon ishlatganimiz ma'qulroq. Testlarda mana shu narsaga e'tibor berish kerak. Belgi natijaga bo'lsagina, keyingi savolni javobini tanlashda perfect zamon tanlagan ma'qul. Uchinchi qoidaga o'tadigan bo'lsak, present perfect biron bir shaxsning umri, hayoti davomida biron bir ish-harakatni bajargan yoki bajarmaganligini ifodalaydi va bunda tarjimada ganman, gansan, gander deb tarjima qilinadi.
o'sha ishtirokni necha marta bajarilganligini yoki sonni ifodalash ishlatiladi deyapti. Bu qoidani qanday tushunishimiz mumkin? Keyingi sahifaga o'tadigan bo'lsak, misol uchun I've seen Otello. Men Otello'ni ko'rganman. Ya'ni ko'rish ishtirokini bajarganman degan ma'noda ishlatiladi. I've read last days. O'tgan kunlarini o'qiganman. Mana shunaqa, mana shu turdagi ish-harakatlarni necha marta bajarilganligini soniga ifoda etadigan bo'lsa deyapti. Perfect zamon ishlatiladi. Misol uchun I've seen Otello two times yoki twice. Men Otello'ni ikki marta ko'rganman. Ya'ni ish-harakatning soniga e'tibor berilmoqda. E'tibor bergan bo'lsangiz, yoki iPhone'ni Tom three times yoki thrice. Men Tomga 3 marta qo'ng'iroq qildim. Mana shunaqa holatlarda doim perfect zamon ishlatgan ma'qulroq. Ya'ni ish-harakatni necha marta bajarilganligini ifodalagan holatlar. Bu vaqtda present simple ham, past simple ham ishlatilmaydi. Yana boshqa misollarga qaraydigan bo'lsak, ya'ni three times, two times, twice degan vaqt so'zlar bo'lmagan taqdirda ham ish-harakatning soniga e'tiborga olinsagina perfect zamon ishlatiladi. Misol uchun I written 10 letters. Men 10 ta xat yozdim. Yoki I've read 20 books. Men 20 ta kitob o'qidim. Kabi songa e'tibor bergan holatlardan barchasida perfect zamon ishlatiladi. So'ra holatda bo'lishi mumkin, ya'ni necha marta o'qiding degan holatda so'ramoqchi bo'lsak, how many times qurilmasidan foydalanamiz. How many timesdan keyin perfect zamonni o'z-o'zidan so'roq shakli keladi. Bu unchalik qiyin emas, faqatgina o'sha so'roq gap formulasini oldiga how many times qismini qo'yib qo'ysa bo'lgan. Ha, testda tushadigan bo'lsa, how many timesdan keyin qaysi zamon keladi deb o'ylab o'tirmasa, to'g'ridan to'g'ri perfect zamon qo'ygan ma'qulroq. Misol uchun, how many times have you seen Otello? Otello necha marta ko'rgansan? Yoki how many times has Anna eaten pizza? Anna pizzani necha marta yegan? Ha, javob berish usuliga keladigan bo'lsak, javob berishda quyidagicha javob beriladi ushbu yuqoridagi savollarga. It is the first yoki second, third, first time. Undan keyin present perfect simple'ni direct gap shaklida ishlatganimiz ma'qulroq. Ya'ni it is the first time I have seen Otello. Men Otello'ni bir marta ko'rganman. Yoki buni boshqacharoq qilib I have seen Otello once deb bersak ham bo'ladi, yoki bu qurilmada ham bersak ma'qulroq. Testda tushganda asosan it is the first time'dan keyingi qism tushib qolishi mumkin yoki I have seen Otello deb yozib, undan oldingi qismni tushirib qo'yish mumkin. Ushbu holatda chalkashib ketmasdan har ikkala holatni inobatga olib, testni belgilasagina to'g'ri chiqadi. 4-chi qoidaga e'tibor beradigan bo'lsak, present perfect simple yangiliklarni, g'iybatlarni ifodalashda ishlatiladi. Asosan yangiliklarning birinchi hukmi, ya'ni gapi perfectda ifodalanadi. Agar o'sha yangilik haqida batafsil ma'lumot berilsa, qolgan hukmlar past simpleda ifodalanadi. Yodda tuting, perfectda ish-harakatning qayerda, qachon, ya'ni joyi va vaqtini ifoda etmaydi. Shu jihat bilan past simpledan farqlanadi. Buni qanday tushunishimiz mumkin? Biror kimga nimadir yangilik aytmoqchisiz, o'sha yangilik aytgan vaqtingiz, o'sha joyda yangilik, o'sha ishga bajarilgan ish-harakatning qayerda bajarilganligini aytmasdan, vaqtini aytmasdan shunchaki ish-harakatni o'zini aytsangiz, perfect zamon ishlatiladi. Misol uchun, misollarga qaraydigan bo'lsak, Olim has bought a car. Olim mashina sotib oldi. Yangilik, joy, vaqt mavjud emas. Endi buni batafsilroq aytadigan bo'lsak, past simple ishlatamiz deyapti. Really, when did he buy? Haqiqatan rostdanmi, qachon sotib oldi? Endi vaqtini so'rayap e'tibor bergan bo'lsangiz, endi vaqtini aytsak, bizlar past simple ishlatamiz. He bought the car yesterday. Kecha mashina sotib oldi. Where did he buy? Qayerdan sotib oldi? He bought it in the auto salon. Avtosalondan sotib oldi. Shunday qilib, umumiylashtiradigan bo'lsak, yangilik, g'iybat kabi narsalarni aytishdagi birinchi gap har doim perfectda beriladi. Qachonki o'sha ish-harakatning vaqti va joyi bo'lmasagina. Aksincha, ish-harakatning vaqti, joyi ma'lum bo'lsa, past simple ishlatiladi. Xuddi shunday qilib, past simple'ni present simple perfectdan asosiy farqi shunda. Ya'ni ikkala ish-harakat ham tugagan bo'ladi, farqi ularning vaqti yoki joyi borligida. Vaqt va joy bo'lmasa perfect, aksi bo'lsa past simple ishlatganimiz ma'qulroq. Boshqa misollarni o'qib o'tirishga hojat yo'q. Mana shu qoidani umumlashtirgan holatda misollarni berib o'tib ketgan. O'zingiz mustaqil o'qib olsangiz ham bo'ladi. Vaqtni ketkazmagan holatda keyingi qoidaga o'tamiz.
Prizm Purfi hozirgi paytgacha takroriy sodir bo'lib kelayotgan ish-harakatlarni ifodalaydi va qilib kelganman, qilib kelgansan deb tarjima qilinadi. Misol uchun I've cooked dinner every night for 10 years. 10 yildan beri har tunda men kechlik tayyorlayman. Ya'ni o'shani takroriy sodir etib kelyapti. Mana shu sababli ham perfect zamon ishlatiladi. Buni agar ja ma'nodan farqlolmay qolsangiz, testlarda asosan vaqt iboralarini berib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni perfect zamonga taalluqli vaqt iboralari, masalan, for 10 years yoki since vaqt iboralari, lately since bu holatda ishlatilmaydi, lekin for bilan since vaqt ibora keladi mana shu holatda. Masalan, e'tibor berayotgan bo'lsak, I've always wanted to have a car like yours. Men sen kabi doim mashinam bo'lishini xohlayman. Azaldan mana shu narsani istab kelgan. Shu sababli ham perfect ishlatilmoqda. Endi buni simple da qo'yadigan bo'lsak, har doim oldin ham xohlagan bo'la, hozir ham xohlaydi va keyin ham xohlagan bo'la. I always want to have a car like yours desa, xuddi shunaqa ma'no chiqadi. Endi I've always wanted to have a car like yours desa, men sen kabi doim mashinam bo'lishini xohlaganman bo'la. Aunda men sen kabi doim mashinam bo'lishini xohlayman bo'la va u ma'noni e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ancha bir-biridan farqi bor. Keyingi holatga e'tibor berayotgan bo'lsak, Tom has always drank alcohol up to this time. Shu vaqtgacha Tom doim alkogol mahsulotlarini iste'mol qilib keladi. Yana testda e'tibor bersangiz, tushib qolganda always tushib qolgandek bo'lsa, birdaniga oson ekan-ku deb simple'ni belgilab yuborish xato. Boisi perfectda ham ishlatiladigan holatlari mavjud. Agar always'da har ikkala tomoni bo'sh qoldirilgan bo'lsa, perfect ishlatiladi yoki continuous ham ishlatilib qolishi mumkin. Buni avvalgi darslarimizda o'tganmiz. Ya'ni unda tarjima butunlay o'zgarib ketdi. Nuqul doimiy odatiy degan ma'noda ishlatilishi mumkin. Masalan, continuous ishlatilsa, you are always losing your money. Sen nuqul pulingni yo'qotasan. A simple ishlatsam, I always go to the school. Men doim maktabga boraman. A perfect ishlatsam, Tom has always drank alcohol up to this time. Tom doim shu vaqtgacha alkogol ichib kelgan deb ishlatish mumkin. Faqatgina ma'noga e'tibor beribgina topish mumkin. Simple kelsa doimiy bo'ladi, continuous kelsa nuqul deb nolishni ifodalaydi. Perfect kelsa aynan shu vaqtgacha takroriy doimiy sodir bo'lib kelgan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Bundan tashqari his-hayajon gaplarni ifodalashda ishlatiladi. Ya'ni o'sha his-hayajon undov so'zlardan keyin doim perfect zamon ishlatiladi. Misol uchun, oh, I burned my finger. Oh, men barmog'imni kuydirib oldim. Yoki, wow, have you bought a new dress? Ajoyib, yangi ko'ylak sotib oldingmi? Tarzida ishlatilishi mumkin. Asosan, his-hayajon gaplarni ifodalashda ishlatiladi. Perfect zamon ishlatilayotgan idiomalar mavjud. Buni shunchaki tarjimasi bilan yodlab olishingizni maslahat beraman. Negaki testda to'g'ridan to'g'ri o'zi tushsa, bu nima ekan degan savol tug'ilmasligi uchun. Ya'ni I have had enough. To'ydan boshqa xohlamayman yoki he has arrived. Nihoyat muvaffaqiyatga erishdi. He has lost it. Sabr kosasi to'ldi, o'zini yo'qotdi nazoratini. You have had it. Siz muammoda qoldingiz. They have made it. Ular muvaffaqiyat qozondi, uddaladi kabi iboralarda perfect zamon ishlatiladi. Testda tushganda hech nimasi o'zgarmaydi. Simple'ga ham aylanib qolmaydi, continuous'ga ham o'tib ketmaydi, perfect continuous ham bo'lmaydi. Buni shunchaki yodlab olish kerak. Vaqt iboralariga keladigan bo'lsak, perfect zamonda ishlatilayotgan vaqt iboralarini hozir birgalikda birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchisi already, allaqachon deb tarjima qilinadi. Darak va so'roq gap oxirida keladi har doim. Darak gapda ishlatilganda have hasdan keyin fe'l uchdan oldin keladi. So'roq ba'zan gapni so'ngida ham kelishi mumkin. So'roq gapda oxirida ishlatiladi. Misol uchun I've already finished my job. Men ishimni allaqachon tugatganman yoki I've finished already tarzda kelishi mumkin. So'roq gapda ham ikki holatda ishlatiladi. Egadan keyin fe'l uchdan oldin. Have you already finished your job?
Sen şeyini tügettin mi? Ya ki, yap sonunda şartışımız bugün. Have you finished your job already? Sen Allah için şeyini tügettin mi? Üçlü halatlarını yuvatla bağlı kere. Kengi vakti baramız just. Hazır gene de tercüme kılın ve bu ham already kabı direkt ve soraf yaptı şartıladı. İşletilişi have ve has fiillerden, yordamçı fiillerden ki fiil üçten aldı. Soraf yaptı egelen ki fiil üçten aldı kere. I've just finished. Min hazır gene tügettim. Ya ki have you just finished? Sen hazır gene tügettin mi? Always her daim vakti barası. Ya'ni o'tgan zamonda doimiy takroriy bajarib kelingan harakatlarni ifodalash uchun always ushbu zamonda ishlatiladi. Misol uchun I've always wanted to buy a car. Men mashina sotib olishni doim istaganman. Keyingi vaqtga boramiz. Never, hech qachon. Faqatgina darak gapda qatnashadi. Inkor gapda ishlatilmaydi. Boisi never o'zi qatnashgan gap inkor hisoblanadi. Shuningdek, ingliz tilida avvalgi darslar aytganimdek, ikkita inkor, ikkita fe'l ikki, ikkita fe'l uch. İkide fiil bir kelimegendi, ikide inkar ham bir kelimeydi. I have never seen Atello. Men Atello'nu hiç açan görmegenme. Bunu I have not never deyiş hata. Ya ki Anna has never been to London. Anna London'da bulmagen. Kengi vakti buramız? Ever. Hiç. Umrumda ya ki hayatımda ne tercüme kılınadı? Soraq ve inkar gaplarda işletilir. Yani never'ni o'rniga inkor gapda ishlatiladi. Agar fe'l yordamchi fe'l inkor shaklida bo'lib qolsa. Have you ever seen Atello? Sen qachondir umringda Atello'ni ko'rganmisan? Yoki have you ever eaten pizza? Sen qachondir pizza yeganmisan? Inkor gapda ishlatadigan bo'lsak, I've not ever seen Atello. Men Atello'ni hech qachon ko'rmaganman tarzda ishlatishimiz mumkin. Have notdan keyin notni tushirib qo'ysak, ever o'rniga never bo'lib ketadi. Keyingi vaqti boralarimiz ever darak gapda ishlatilmaydi, lekin quyidagi holatda ishlatilishi mumkin. Ya'ni it is the best film that I have ever seen tarzida ishlatilishi mumkin. Ya'ni testda orttirma sifatli gap berilib, ikkinchi qism so'ralsa perfect ishlatiladi, vaqti bora so'ralsa ever ishlatiladi, darak gapda faqatgina mana shu holatda ever ishlatiladi. Qolgan holatlar barchasi so'roq va inkor gaplari ever ishlatiladi. It is the best film that I have ever seen. Qachondir ko'rgan eng zo'r filmim shu deb tarjima qilishimiz mumkin. Yoki this is the worst meal I have ever eaten. Men qachondir yegan eng yoqimsiz ovqat. Bundan tashqari bunaqa holatda gaplari gap so'ngida ham kelishi mumkin. Misol uchun it is the best book ever. Yoki you are the tallest boy ever. Has the kindest ever tarzda ishlatganimiz ma'qulroq. Keyingi vaqtga boramiz. Hali ham yet bo'lib u gapdagi o'rni so'roq gapda oxirida keladi. Inkor gapda oxirida yoki have not hasn'tdan keyin ishlatiladi. Misol uchun have you finished it? Sen hali ham tugatmadingmi? Yoki has he come yet? U hali ham kelmadimi? Tarzda ishlatishimiz mumkin. Inkor gapda ishlatadigan bo'lsak, yo gap oxirida yoki haven't hasn'tdan keyin ishlatamiz. I have not finished it. U hali ham tugatmadi. Has not come yet. U hali ham kelmadi. Still ham hali ham ma'nosida ishlatiladi, faqat yetdan farqli bo'laroq u darak gapda ishlatiladi va turli zamonlarda kelishi mumkin. Misol uchun present simple kelishi mumkin. Tom still knows English. Tom doim inglizchani biladi. I'm still reading a book. Men hamon bir kitobni o'qiyapman deb kontekstda ishlatilishi mumkin. I still have a book. Menda hamon kitob bor. Yoki I can still run fast. Men hamon tez yugura olaman tarzda ishlatilishi mumkin. Bundan tashqari perfect zamonda ham ishlatiladi. Inkor gapda ham ishlatilishi mumkin. Bunda haven't va hasn'tdan oldin keladi. Yet bo'lsa undan keyin. Yet bilan still asosan farqi mana shunda. I have not finished it. Men hali ham tugatmadim. Buni I still haven't finished it deb bersak ham xato bo'lmaydi. Faqat gapdagi o'rniga qarab vaqt iborani testda to'g'ri tanlay bilishimiz kerak. Yet, haven't, hasn'tdan keyin, haven't, hasn'tdan oldin esa still ishlatiladi. Hali ham ma'nosida. Keyingi vaqt iboramiz before asosan gap oxirida keladi va perfect zamon bilan birga ishlatiladi. I have not seen Tom before. Men Tom'ni oldin ko'rmaganman yoki I have seen Atello before.
Men atilonolni ko'rganman, tarzda ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari, before'dan oldin never so'zi ishlatilishi ham mumkin. I have seen atilon never before. Men oldin hech qachon atilonni ko'rmaganman tarzda tarjima qilamiz. Agar have va has fe'lidan keyin not inkor yuklamasini qo'ymoqchi bo'lsak, before'ni o'zini ishlatamiz. I have not ever seen Atello before tarzda. Men Atello'nu hiç açan aldın görmeyeyim ben. Belki never before ki bu palışı mümkün. Bu halette asasen not bulmaydı. Not işletişimiz hata. I have not seen Atello never before hata. Bu asıl never var. Çünkü I have seen Atello never before de işletiler. Eğer bu inkar gapta bir mahçı bulsak never norun ya even işleti. Have got, haven't, hasn't'ten keyin qo'yib ishlatishimiz ma'qulroq. I have not ever seen Atello before. Testda barcha holatlarni inobatga olishingizni so'rayman mana shu anaqa holatlarda. Agar never before boshida kelsa, inversiyaga uchraydi va inversiyaga uchragandan keyin inversiya qoidasiga binoan yordamchi fe'llar egadan olinga chiqib qoladi. Masal uchun never before have I seen Atello. Men hech qachon Atello'ni ko'rmaganman yoki never before has I eaten pizza. Ammo hech qachon pizza yemagan tarzda inversiya holatida ham kelishi mumkin. Ya'ni testda tushib qolganda never before ni gapni boshida ko'rib, yana I have seen Atello deb qo'yish xato, bu have I seen Atello tarzda belgilanishi shart. Keyingi vaqt iboralarimiz this week, this month, this year kabi vaqt iboralar, ya'ni shu hafta, shu oy, shu yilda tarjima qilinadi. I've read one book this week. Men shu hafta bitta kitob o'qidim. Yoki Tom has phoned Anna two times today. Tom Annaga bugun 2 marta qo'ng'iroq qildi tarzda ishlatiladi. Bu vaqt iboralarining gapdagi o'rni doim gapning oxirida. Keyingi vaqt iboramiz recently yoki lately. Ikkalasi ham yaqinda deb tarjima qilinadi. Bularni in recent days yoki in recent weeks, in recent years, months deb ishlatishimiz mumkin. Ya'ni yaqin kunlarda, yaqin haftalarda, yaqin yillarda, yaqin oylarda yoki in late days, in late weeks, in late years, in late months tarzda ishlatishimiz mumkin. Misol uchun gapga e'tibor beradigan bo'lsak, I have not seen Tom recently yoki lately. Men Tomni yaqinda ko'rmadim yoki I have not eaten pizza in recent times. Yaqin kunlarda men hali pizza yemadim tarzda tarjima qilib ishlatishimiz mumkin. For vaqt iborasi mavjud. Asosan portugiz zamonida ishlatilayotgan for buni davomida deb tarjima qilinadi yoki dan beri deb biror bir ish harakatining qancha paytdan beri sodir bo'layotganligini ifodalaydi. U bilan ishlatilayotgan iboralar mavjud, ya'ni for a moment, for a minute, for an hour, for a day, for a week, for a month, for a year deb ishlatilishi mumkin. Since ham dan beri deb tarjima qilinadi. Faqat bu boshlanish nuqtasini ifodalaydi. For bilan since asosiy farqi for'da yuqorida vaqt iboralarini ko'rgan bo'lsangiz, ana o'shani izohlab kelsa since ishlatadi. Misol uchun, for a minute bo'lishi mumkin, since 2 minutes, 2 minutdan beri deb. Minutda izohlab kelayotgan qism bo'lsa, ya'ni 2 daqiqa, 3 daqiqa deyadigan bo'lsak, since ni ishlatamiz yoki an hour. For an hour bo'lishi mumkin, 2 soatdan beri demoqchi bo'lsak, since 2 hour deyishimiz mumkin. Day, for a day deyishimiz mumkin. Agar day kunni ifodalab kelayotgan dushanba, seshanba, chorshanba bo'ladigan bo'lsa, since ishlatiladi. Misol uchun since Monday, dushanbadan beri yoki for a week bir haftadan beri demoqchi bo'lsak yoki 2 haftadan beri demoqchi bo'lsak since 2 weeks deb ishlatishimiz mumkin. Mana shuni holatda for bilan since ni farqini yaqqol ko'zga tashlanadi. Ya'ni for da moment, minute, hour, day, week, month kabi so'zlar o'zi kelsa, since da mana shu so'zlarni izohlayotgan so'zlar ma'lum bir izohlovchi qism holatida ishlatiladi. Ya'ni I've known Tom for 2 years. Men 2 yildan beri Tomni taniyman. I've known Tom since 2017. Men 2017 yildan beri Tomni taniyman. E'tibor bergan bo'lsangiz, for 2 years bo'ldi. O'sha 2 yil o'rniga sana bilan yilni ifodalash holati bo'lsa, since ni ishlatdik. Ya'ni since 2017 yoki keyingi misolga qaraydigan bo'lsak, I've not seen Tom for 2 days, 2 kundan beri Tomni ko'rman. O'sha kunni ifodalayotgan qismni ishlatsak, since ishlatamiz. I have not seen Tom since Wednesday. Men chorshanbadan beri Tomni ko'rmadim. Agar buni bir-biridan farqini uncha farq qilolmayotgan bo'lsangiz, mana shu yuqoridagi iboralarni o'zini yodlab qo'yishingiz maslahat beraman. Agar ja farq qilmay qolsangiz,
Asosan, mana shu vaqti borasiga qarab forma sensmi testda ajratib olish juda osonlashib qoladi. Keyingi vaqti boralarimiz for ages. Yoki bu for a long time ga teng, tarjimasi anchadan beri. Bundan tashqari for yoki in kelib, for the past few days yoki for the last few days bo'lib kelishi mumkin yoki in the past few days yoki in the last few days kabi iboralarda ishlatilishi mumkin. Buni har ikkala holatini inobatga olib yodlab olish kerak. Boisi bunga doir testlarda asosan artiklni tushirib qo'yish mumkin yoki for bilan inni olib tashlash mumkin yoki ja bo'lmasa few'ni tushirib qo'yish mumkin. Few'ni tushirsa topib olish oson kerak, lekin mana past, last artikl kabi qismlar tushirsa test topib olish bir muncha qiyinlashadi. Shuning uchun har ikkala qismni to'liq yodlab olishingizni maslahat beraman. Gap keltirib misol keltiradigan bo'lsak, I have not seen Anna for ages yoki for a long time. Men anchadan beri Annani ko'rmadim. Yoki keyingi misol, Tom has not eaten pizza for the last few weeks. Oxirgi bir necha haftadan beri men Tom pizza yemadi. Tarzda tarjima qilishimiz mumkin. Keyingi holatda esa o'sha for the last yoki in the last yoki in the past for the past kabi vaqt iboralarida the degan artikl tushirib qoldirsak, o'rniga forni ham since forni ham endi ham ishlatmasdan since ni ishlatamiz. Ya'ni misolga qaraydigan bo'lsak, I have not seen Tom since last week. 2 haftadan beri o'tgan haftadan beri Tomni ko'rmadim. Agar bu yerda the bo'lganda edi, boyagi for bilan in kelardi. For the last week yoki in the last week tarzida işte. In the last week deb ishlatishimiz mumkin edi. Buni osongina farqlab olish yo'li avvalgisida ko'plikda kelardi weeks, months, years deb, bu galgisida birlikda kelib artikl tushib qolayotgan bo'lsa since vaqt iborasini o'zi ishlatiladi. Bu holatda forni ishlatish xato. Bundan tashqari bayram nomlari bilan ham since ishlatiladi, ya'ni since dan keyin ot kelsa dan beri deb tarjima qilinib perfect zamonda keladi. I have not eaten pizza since Easter. Easter bayramidan beri pizza yemadim yoki Ann hasn't cooked dinner since New Year. Yangi yildan beri Anna nonushta tayyorlamadi. Keyingi vaqtga boramiz. So far. Bu up to now, up to present time, before now, by now, until now, till now, up to this time, up to this moment, up to present days yoki weeks. Shu vaqtgacha deb tarjima qilinib, barchasi bir-biriga teng. Yodda tutish kerakki, yuqoridagi vaqt iboralarini ishlatish uchun gapdagi son necha martaligi bo'lishi kerak. Ish harakatni aks holda gap ma'nosi tugal bo'lmaydi debdi. Buni bu kabi vaqt iboralarini ishlatishimiz uchun undan oldin ish harakatni necha marta bajarilganligini ifodalovchi son bo'lishi kerak har doim. Son bo'lmasa bu vaqt iboralari ishlatilmaydi, ya'ni so far, up to now, up to present time kabi vaqt iboralarini ishlatish bu holatda xato bo'ladi. Masalan, I've written 10 letters. Men 10 ta xat yozdim. So far, shu paytgacha. Yoki Tom has read 2 books up to now. Tom hozirgi vaqtgacha 2 ta kitob o'qidi. Shunday qilib, agar testda tushib qolgudek bo'lib, ish harakatning soni inobatga olinib, bu tarafda vaqt iborasini so'raydigan bo'lsa, shu so far, up to now, up to present time kabi vaqt iboralarini belgilaymiz. Yoki bular bo'lib turgan oldingi qismda nimadir tushib qolayotgan bo'lsa, sonni olishimiz muhimroq. Bundan tashqari how many yoki how many times kabi so'roq gapli formulalarda ham ishlatiladi. Ya'ni how many times degani necha martaligini ifodalaydi. Ma'noga qarab, yana shunday qilib so far, before now kabi vaqt iboralarini ishlatganimiz ma'qulroq. Keyingi vaqt iboralarimiz once, two times, three times. Two times o'rniga twice deyishimiz mumkin, three times o'rniga thrice deb ishlatishimiz mumkin. Once this week yoki two times this week tarzida ishlatiladi. Misol uchun, I smoke one cigarette a day. Men kuniga bir dona sigaret chekaman. Yoki I wash my teeth once a day. Men kuniga bir marta tishimni yuvaman. Bu present simple. Lekin but I washed my teeth once day today. Bugun tishimni bir marta yuvdim demoqchi bo'lsak, ko'rpa zamonini ishlatamiz. Ya'ni once, two times, three times kabi vaqt iboralari ham present simple'da ham present perfect'da ishlatilishi mumkin. Asos farqi present simple'da ishlatilganda yakka o'zi kelib day, week kabi so'zlardan oldin noaniq artikl ishlatiladi. Ya'ni once a day kuniga bir marta, once a week haftasiga bir marta tarzida
aportga kelsa, shu vaqt birlar o'zi keladi. I washed my teeth once today kabi. Men bugun tishimni bir marta yuvdim yoki this week, once this week, shu haftada bir marta deb ishlatish holati mavjud. Ya'ni artikel bo'lsa simple, artikel bo'lmasa perfect ishlatamiz. Mana shunga e'tibor bergan ma'qulroq. Keyingi holatimiz egadan keyin have has fe'li kelib, just vaqt iborasi keladi va fe'l uchun ishlatilish holati. Buni o'rniga since ishlatilish ham mumkin. Ya'ni I've just heard that Tom is in London now. Tom hozir Londonda ekanligini hozirgina eshitdim. Buni o'rniga just o'rniga since ishlatilish holati ham mavjud. I've seen heard that Tom is in London now. Tom hozir Londonda ekanligini hozirgina eshitdim. Just mana shu holatda just o'rniga since ishlatilishi mumkin. Agar testda tushib qolgandek bo'lib, just variantda bo'lmasa, hozirgina ma'nosini bermoqchi bo'ladigan vaqt iborasi bo'lmaydigan taqdirda since birinchi navbatda dan beri deb degan tarjima beradi deb bir to'la chiqarib tashlash xato. Negaki justning o'rniga since ushbu holatda ham ishlatiladi. Bundan tashqari keyingi formulani ham inobatga olish kerak. Yuqorida o'tdik, yet inkor gaplarda ham ishlatiladi dedik. Ya'ni I have not seen Tom yet. Men hali ham Tomni ko'rmadim deb. Buni yetni have va has yordamchi fe'llardan keyinga keltirib qo'yish orqali quyidagicha gap tuzishimiz mumkin. Ya'ni I have yet to see Tom. Men Tomni hali ham ko'rmadim. Bu ham perfectdagi gapni ma'nosiga teng gap, faqat qurilishi, gapni qurilishi strukturasi o'zgaryapti. Bu narsani ham e'tibordan qochirmas kerak. Faqatgina formulani yodlash orqaligina bu narsaga erishish mumkin. Testda tushib qolgunday bo'lsa, mana shu formulani bilgan holatda javob topish osonroq bo'ladi. Bilmaganlar esa nima ekan deb o'ylamasligi uchun bu narsani yodlab olish kerak. Ya'ni I have yet to see Tom. Men hali ham Tomni ko'rmadim yoki I have not seen Tom yet. Men hali ham Tomni ko'rmadim. Buni yana boshqacha qilib bermoqchi bo'lsak, I still have not seen Tom deb berishim ham mumkin. Men hali ham Tomni ko'rmadim deb tarjima qilaveraman. Baribir ham tarjima o'zgarmaydi, ma'no ham o'zgarmaydi, faqat gapning qurilishi o'zgaradi. Oxirgi iboralarimizdan biri it's the only time bo'lib, birinchi marta degani only o'rniga first kabi vaqt iborasi first so'zi ham ishlatilishi mumkin. Misol uchun it is the only time yoki it is the first time I fought with Anna. I fought with Anna. Men Anna bilan urushganimga bir martagina bo'ldi. Oxirgi vaqt iboramiz in my life, all my life kabi vaqt iboralar bo'lsa doim perfect zamon ishlatiladi. Hayotimda deb tarjima qilinadi. Ular bo'lsa faqatgina perfect ishlatgan ma'qulroq, faqat qiladigan ishimiz yodlashdan iborat bo'ladi. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Perfect zamon oddiydan to murakkabgacha bo'ladigan qism o'rganib chiqildi. Bundan ortiq joyi ham yo'q. Faqat qiladigan ishingiz yodlash, testda ma'noga e'tibor berish, qurilmaga e'tibor berish. Ana o'shandagina testingiz mana shu zamonga doir bo'ladigan test albatta 100% to'g'ri chiqadi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgan. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, abituriyent do'stlaringizga ham tarqating. Kelgusi darslarimizda ham mukammal darajadagi abituriyent mavzularini o'rganishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.